Bugungi mafkuraviy qarashlar avj olgan zamonda ma'naviyat va ma'rifat ishlarini jonlantirish, yoshlarni turli yod g'oyalar ta'siridan himoya qilish muhim ahamiyat kasb etadi. Hurmatli ota-onalar, farzandingizni ijtimoiy tarmoqlar ta'siri ostida shakllanayotgan diniy qarashlariga e'tiborli bo'ling. Ularni yod g'oyalar ta'siriga tushib qolishiga yo'l qo'ymang. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hamda jinoyat kodekslariga muvofiq diniy mazmundagi materiallarni qonunga xilof ravishda tayyorlash, saqlash, olib kirish yoki tarqatish, shuningdek ekstremistik yoki boshqa taqiqlangan tashkilotlar tuzish, ularga rahbarlik qilish, ularda ishtirok etish javobgarlikka sabab bo'ladi. Aziz yoshlar, doimo ogoh bo'ling. Yod g'oyalar ta'siriga tushib qolmang.